Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana 28 noyabr. Balig'imiz keldi. Mana. Mana, akalar. Kelaverasizlar. Baliqni zo'rlari kelibdi. 91 326 27 28. Yo, bugungi Telegram gruppalarimiz ashi. Yozsalaring, gruppaga qo'shib qo'yiladi. YouTube, Instagram, TikTokka qo'yiladi. Kelaverasizlar. Mana, kuniga to'kiladi baliq. Baliq zo'rlar. Tashlashingizga chiqadi hamma. Mana baliq. Mana. Dahshat ekan. Tezda tezda, Abdurasul. 1 kilo 200, 1,5 kiloli shunaqa Mana ekan. shu Kattasi ko'p ekan. akalarimiz guvohligida to'kamiz. Kunda kelaverasizlar, akalar, hammaga omad. Suvlar chiroyli holatda. Manzil Yozyovonda. Dahshat ekan bugungisi. Azamjon. Bugungisi dahshat ekan. Irg'itaveringlar, Abdurasul. Iloji bo'lsa, Abdurasul, tezda tezda shuni irg'itib yuboraverish kerak jom qilganda. Ne'mat aka, siz ham Qat'iy sig'asan. O'ng'ara, o'ng'ara. irg'itaveringlar. O'ngga solaver. Mahalla nima qilasiz? Qaydimiz aytpa. Tezda tezda. To'lib qolyapti. Video ko'payib ketdi. Kelaverasizlar, akalar, mana tashlalyapti. Video mana shu o'cha akalar guvohligida to'kib qo'yamiz. Kelaverasizlar, hammaga omad.